Men muhabbatni tanlayman. Assalomu alaykum. Hozirgi kunda menga nisbatan haqoratli so'zlar, tahdidlar tarqalib bormoqda. Go'yoki men LGBT va shunga o'xshash turli yo'nalishlarni qo'llab-quvvatlayotgan emishman. Bu albatta meni xavotirga solyapti. Shu vaqtga qadar men bunday yo'nalishlarni targ'ib qilmaganman va qo'llab-quvvatlamayman. Jasmin meni homilador holimda nimalar demadi. Oilam haqida videolar chiqardi. Men haqimda ham mishmishlar tarqatib, menga qarshi turli provokatsiyalar tashkil qildi. Men uni kechirganman va hammani kechirimli bo'lishga chaqirganman va chaqiraman. Kechirimli bo'linglar, do'stlarim. Men doim odamgarchilikni saqlab qolish haqida aytaman. Ko'p guvoh bo'lyapmiz, jamiyatda shunday yo'nalishlarga yoshlarimizni qiziqishini battar orttiryapti. Yarani ustini yopganimiz bilan u tuzalib qolmaydi, do'stlar. Uni kelib chiqishini topish kerak. Davolash kerak. Hammamiz bir yoqadan bosh chiqarishimiz haqida deb o'ylagan edim. Siz hozir menga tahdid qilganingiz bilan, bolamdan qaytishi haqida haqoratlarni yuborganingiz bilan men indamay ham qo'yarman. Lekin biz musulmonmiz. Dinimiz muhabbatni targ'ib qiladi. Kimnidir ortidan g'iybat gunohligini mendan yaxshi bilasiz. Faqat shu haqida yozasiz o'zi. Bilasizlar kimga aytyapman bu narsalarni? Muhabbatingizni avval o'zingizga ko'rsating aka. O'zingiz bilan kelishing. Siz nimani tanlayapsiz? Nimani targ'ib qilyapsiz? Dinimizni hurmat qilgan holda mavzuga chek qo'ymoqchiman. Har biringiz o'z hayotingizga o'zingiz javobgarsiz. Savol-javob vaqtida ham har bir yozgan va gapirganimiz bo'yicha so'ralamiz. Men nima haqida gapirganimni yaxshi bilaman. Iltimos, menga turli targ'ibotdagi videolarni yuborib, g'iybatga sherik bo'lmang, do'stlar. Sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Siz uchun ijod davom ettiraman, aziz muxlisim. Iltimos, meni boshqa bunaqa videolar bilan bezovta qilmang. Men bu mavzuga boshqa qaytishni xohlamayman va boshqa hech qanaqa provokatsiyalarga e'tibor bermayman va javob bermayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bir marta men muhabbat tarafdoriman. Rahmat.